Hozir. Ikkalangga bir o'zim. To'xtab tur hozir. To'xtab tur. Tayla. Ha, ana. Voy Aralashma, aralashma, aralashma. Aralashma. İçini tortma bir de. Aralashma. Bu somsani hozir bo'ynisini o'ladi-ku. Aralashma dedim senga. Sport bilan zalimasa qilyapti ertalabdan. Tuxumgalla qandaysan? Ha bos. Tayla qizim, o'tir sekin, ha? Omchang ko'rinib qolmadi. Ikki. Yeah. Ikki. Bitta yomon tushsa pizdes. O, uch. Mushuk, ayol muqaddas. Lekin bu emas. Yeah. Hozirgidek tushsin, zo'r, zo'r. O Gel bu. bo'yni sinib ketadi hozir mana, bo'yni sinib ketadi hozir. Hammangni sizga. Aralashma, chalg'itma dedim senga. Seni ishing bo'lmasa uni bo'yni bilan. 4 bo'ldi. Bos qizim. Bular gapiraveradi, sen bularga qarama. Bitta qoldimi? Qani bitta qoladi? Ikkita qoldi. Ha, ikkita, ikkita. Hadi. Buturkaga o'tirib yuborgani yaxshi emasmidi? Buturkaga. Voy xolangni omiga sizga o'y dalbayob. Yana bitta. Yana bitta. Sen bilmaysan, miya davolash kursi bo'lib turibdi. Aralashma. Yeah. O'tir qizim. To'g'ri, mana bu yerga tushsin. O'rta miyaga tushsin, o'rta miyaga. Ha, ana, ana. Ana. O'la. Нормальный, нормально, нормально. E, Zokir akam, assalomu alaykum. Qalaysiz? Borman, borman, qalaysiz? Tani joningiz sog'. E, sen dalbayob skleroz bo'lib qolasan. Sen bilmaysan buni. Kallasiga muskul yig'yapti bu. Ha, Mana bu yerga. Kallasiga press to'playaptimi? Ha, press to'playapti. Mana bu yerlari hozir to'rtburchak, to'rtburchak press bo'ladi buni yaqinda. Ikkalangga bir o'zim o'ynaysanmi, ikkalangga bir o'zim? Ket bu yerdan. Yaqinlashma, mani u pochkani orasiga tiqa olmaysan. Ket bu yerdan.